Bismillahirrohmanirrohim. Va bugungi darsimiz kaf harfi. Xo'p, boshlaymiz bo'lmasam. Ko'z, ha, ko'z, ko'z, aka, ko'p, bank, bank, ha, kun, kuch, ko'rdi, ha, kirdi, nok, nok, ha, ketdi, karvon, ekdi, ekdi, ha, chek, ha, chekdi, ha, chekdi, ha, chik, chekadi, chekadi, chekadi ma'nosi, chekadi, tikdi, tikish, tikdi, hop, chek, chekma, chekmaydur, chekmaydi, chekmaydi deyapti. Tuk, ha, tuk, tirikdur, ha, tirikdur. Yoni nuqtasi bu yoqqa ketib qolgan, lekin yoni pastga turadi. Tirikdur, ik, bek, ha, tik, tojik, tojik. Hop, chirik, chirik ma'nosida, chirik, yirik, yirik, tirik, tirik, o'rik, tok, hop, chok, chok, utuk, uzuk, mana uzuk, tuzuk, tuzuk, bug', bug'doy ekdi, bug'doy ekdi, karvon ko'pdur, karvon ko'pdur.